Rekordan beri muncul O'zbekcha gaplashmagan edim. Samarqandlik Ma'ruf Mahmadaliyevning yoshi 60 da. U kishi Moskva davlat pedagogika universitetini tamomlab, O'zbekistondagi nufuzli ilm dargohlarida o'qituvchi, tarjimon bo'lib ishlaganliklarini aytadilar. Ayni paytda Sankt-Peterburgdagi Jomi masjidi yonida tilanchilik qilayotgan Ma'ruf ota Rossiyaga qanday kelib qolgani va bu yerdagi hayoti haqida gapirib berdi. 97-chi yilda keldim, savdo ishlari bo'yicha, keyin o'sha paytlar va bu yerda ruschasiga bezprezident, o'zbekchasiga davlatsizlik, qonunsizlik, meni urib pul molimni olib qo'yishdi, bir 20 ming dollar. Shu bilan qolib ketdim. Or nomiz, hali shu qarzim bor, bir 2 ming dollar, keyin beraman. Shu orada kasal bo'lib qolganim o'tgan yili, yiqilib tushdim 3-chi etajdan. Mana Allohga shukr, rus xalqiga birinchi navbatda eng buyuk rahmat. Balinsa bepul, davolash bepul, hammasiga qarashdi. Undan keyin o'zimizning musulmonlarga, o'zbek, tojik, qirg'iz, qozoq millatlari, ruslar qatorida hozir biz menga shu balinsaga yuragimni yana bir marta klapimni o'zgartirish kerak. Yangi klapim qo'ymasa o'lib ketdi. Shuning uchun klapimni pul yig'ayapmiz. Hozir shu yerga kelganmiz. Shu masjid ham yordam qilyaptimi? Masjidga hali murojaat qilganim yo'q, lekin xalqqa murojaat qilyapman. Masjid ham Allohga shukr aytsak yordam beradi degan umiddaman, lekin men xalqdan qolganim yo'q. Xalqdan yordam beradi. Bu yerga kelgan xalqdan ozgina-ozginadan yig'ilgani buncha pul bo'lmaydimi deyman-da. Sadaqa beraman deb. Ya, ha, beryapti endi. Ko'ramiz. Shu doktorlar bilan yana bir maslahatlashaylik, qani nima deydi? Ish qilib hamshaharlik, odamgarchilik yo'qolgan yo'q. Shuning uchun katta rahmat. Haqiqiy o'zbekchilik, tantichilik yuragimni ochib, xalq yordam beryapti. Nimalar olib kelib sotardingiz savdogar bo'lib? Men uncha savdogar emas edim-u, shu bir marta qurba olib keluvdim. Qurba. Boshqa qurba bilan shug'ullanmayman. Men uncha tushunmagan edim shu ish qilib, bu 97-chi yilda gapi, shu bilan vatanga qaytib bormadim. Uyaldim or-nomus, ham qarzdor bo'lib qolganman, keyin bu orada boshim ketib, uncha pul ham to'plolmadim, sog'lig'i qolib. Qarindoshlaringiz bormi O'zbekistonda? Ha, bor, Denovda, Termizda, Qarshida, Buxoro, Samarqand, hamma joyda o'rtoqlarim ko'p. Ular bilan bog'lanmadingizmi, telefonlashmadingizmi keyin? Yo'q. Endi bu hozir odamgarchilik juda og'ir bo'lib qoldi, ular ham o'zini kunni zo'rg'a ko'rib yuribdi. Hozir maqtadingiz, lekin odamlar ma'noda qo'yib qo'ymayapti, yordam beryapti. Bu Rossiyaning odamlari O'zbekistonda juda og'ir iqtisodiy ahvol edi. Ma'ruf aka, hozir misol uchun ishlash uchun endi sog'ligingiz to'g'ri kelmaydi-da, to'g'ri? Ha, sog'lim to'g'ri kelmaydi. 2 marta infarkt, 4 marta paroksizm, aritmiya bilan hozir shu zo'rg'a shu kalaskada yuribman. Juma kunlari kelaman. Men bizni hozir shunday? Oyog'im bu yerda 2 marta singan. Yuragim 2 marta operatsiya bo'lgan. Shuning uchun kalaskada yurishga majburman. Agar o'zim yursam, yiqilib qolishim mumkin. Shunda qo'rqaman. Yiqilmayin deb kalaskaga yurdim. Hozir sizda O'zbekistonning pasportimi, Rossiya? Yo'q, men shu vaqtida olmagan edim pasportni. Chunki men Moskvada o'qigan paytimda Moskvaning pasporti, Rossiyaning pasporti bilan. Ha, men yo'qotib qo'yib, Moskvadan olaman deb keluvdim. Keyin ololmadim, qolib ketdim. Moskvada qayerda o'qigansiz? Moskva davlat pedagogika universitetida o'qiganman. Keyin o'qituvchilik qilmadingizmi? Qilganman, Termiz davlat pedagogika institutida, Toshkentda vishiy kursi MVD SSRda ham tarjimon, ham o'qituvchi bo'lib ishlaganman. Keyin Surxondaryoda partiya sovet organlarida ishlaganman, texnikumda ishlaganman, sovet savdosi texnikumida. Hozir bu videoni ko'rib, masalan, o'sha O'zbekistondagi yaqinlaringiz olib ketaman desa borasizmi yo'qmi? Qaytasizmi? Bu masalani o'ylab ko'rish kerak. Chunki bu yerda meni farzandlarim kelib qolgan. Ular ham chunki kelishgan, shuning uchun farzandlarni o'ylab ular bega o'rnashib qolishgan. Ular bilan maslahat qilish kerak.
sizga o'zingizga qayer ma'qul? Bu yoqmi O'zbekistonmi? Nima deydi? Rossiyani biz vaqtida Hamid Olimjon shoirimiz aytganda azamat, bepoyon o'lka, vatan deb bilganmiz, katta vatan. O'zbekistonni kichkina vatan deb bilganmiz. Shuning uchun men uchun hayotda birinchi albatta tug'ilib o'sgan joyim O'zbekiston qadrli va qimmatli. Ikkinchi Rossiya, uchinchi Tojikiston. Men lekin o'zim o'zbek tilida o'ylayman har vaqt. Men rus tilida o'ylamayman, rus tilida o'qituvchisi bo'lsam ham, sal bunday kamtarinlik bo'lmasa ham, aytamanki rus tilini ona tilida bilaman. Tojik tilini ham, o'zbek tilini ham, lekin hamma 3 millat men uchun yaqin millat. Bu yerda uy joyingiz bormi? Bu yerda men shu nogironlar uchun, uysizlar uchun Germaniyaning Malkiyski orden degan tashkiloti shularni xobgohidaman, yotoqxonasidaman. U yerda nemis pensionerlari bog'lib bo'lgan davlat pensionerlari bizni boqishyapti. Bepul joy, bir marta issiq ovqat, ozgina dori ichib berib turishadi. Oxirgi bitta savolim, endi xafa bo'lsangiz ham aytaman. Hozir sizni eshitib turib ta'sirlandimda, shuncha bilimingiz, shuncha misol uchun dunyoqarashingiz bilan mana shunday qiyin ahvolga tushib qolganingizga o'zingizga o'zingiz achinmaysizmi? Yo'q, o'zimga achinganim bilan bitta gap bor-da bu yerda. Geniy aytgan ekan, маленький мышашками к большой цели. Mani katta maqsadim sog'ligini tiklash, keyin uylanish. O'zbekcha. Ya aktivnim poiski.